Toshkent shahar Besemir tumanida konteyner ichidagi qurilish mollari yonib ketdi. Bu haqida Favqulodda vaziyatlar vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Aytilishicha 17-yanvar kuni soat 17:16 da Besemir tumani Porloq ko'chasida joylashgan konteyner ichidagi qurilish mollari yonayotgani to'g'risida Toshkent shahar Favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga xabar kelib tushgan. Yong'inga 4 ta yong'in qutqaruv ekipajlari soat 17:27 da yetib borib, soat 17:44 da yong'in o'rab olinib, 17:54 da batamom o'chirildi. Yong'in natijasida tan jarohati olgan va vafot etgan fuqarolar yo'q. Yong'inning kelib chiqish sababi va zarar miqdori aniqlanmoqda.